assalomu alaykum aziz talabalar bugungi tasviriy san'at tarixi darsimizda biz sizlar bilan 19. to'qqizinchi asrning birinchi yarmida rus san'atini o'rganib chiqamiz bugungi darsimiz reja bo'yicha birinchisi o'n to'qqizinchi asrning birinchi yarmida rossiya memorchiligi va haykaltaroshligi ikkinchisi o'n to'qqizinchi asrning birinchi yarmida rus rangtasiri va uning vakillari rus san'atining bu davrda rivojlanishi 18 asr boshlarida Pyotr bir reformalari bilan uzviy bog'liqdir Pyotr bir rus san'ati va madaniyatini ko'tarish uchun haqiqiy jonbozlik ko'rsatadi shu davrda Pyotr bir peterburg shahriga asos soldi shahar -so qurilishi uchun yevropadan ko'plab memor quruvchi va injenerlar rassomlar jalb etiladi shu bilan birga milliy san'atkorlarni tayyorlash muhim vazifalar qatoriga qo'yildi qobiliyatli rus yoshlari chet elga o'qishga yuboriladi ularga shaxsiy homiylik qilinadi bu davrda yetakchi o'rinni me'morchilik va haykaltaroshlik san'ati egalladi bu san'at turlaridan klassitsizm yo'nalishi asosiy o'rinni egallar edi ampir uslubi me'moriy bezakda og'ir tantanavorlik ko'rinar ko'rinar qo'llanilar edi taniqli me'morlar manfren bobe varonikin zaxarov roslarning ishlari muhimdir varonikin andrey nikiforovichning loyihasi bo'yicha qurilgan qozon sabori. bu 1811 ming yilda qurilgan bo'lib bir yildan o'n yilgacha qurib tugatkiziladi varonikin imperator aleksandr bir davrida petergorg kolonnalari strelna saroyi Gatchina, pavlo saroylari arxitektorlikkam saborning bu saborning qurilishiga salkam 4.7 butun million rubl sarflanadi 1 yanvar 1811 ming yil qozon sobori muallifi arxitektor varanikin to'rtinchi darajali avliyo vladimir ordeni bilan taqdirlanadi keyingi arxitektorimiz karl ivanovich Rossi. uning mana hozir siz ekranda ko'rib tibsiz maydoni maydon ansambli bosh shtab arkasi peterburg shahrida hozir ham turibdi manfred August August Augustovich rus arxitektori bezakchi rassom uning yakiyev sabori aleksandr kolonnasi juda ham mashhur keyingi arxitektorimiz osip bo uning moskvadagi aleksandr bog'iga mualliflik va u bu yerda qurilishiga boshchilik qilganini 19 to'qqizinchi asrdagi liagravyuradan ko'rishimiz mumkin haykaltorvoshilik borasida katta yutuqlarga erishdi bu o'rinda e peter birga o'rnatilgan yodgorlik Mis chavandoz Kozlovskiy, samson suvorov haykali shubininning portretlari Martasning, minin va pojarskiy haykallarini eslatib o'tishimiz mumkin bu, bu asarlar yevropa klassik san'atining an'analarini chuqur egallagan uni yangi davr mazmuni bilan to'ldirib to'ldira olgan yetik ijodkorlar mavjudligidan rus san'atining rivo uh, rivoj ilg'or vakillari yevropa san'ati bilan uzviy bog'liqligi va aloqadorligidan dalolat beradio'n to'qqizinchi asr rus san'ati taraqqiyotida dastlabki bosqich bevosita bir ming sakkiz yuz o'n ikkinchi yildagi vatan urushi bilan bog'liqdir urushning rus xalqi bilan rus xalqi uchun g'alaba bilan tugallanishi milliy g'ururning o'sishi insonga nisbatan yangi munosabat hurmat bilan qarashning paydo bo'lishiga olib keldi hamon hukm surayotgan krepostnoy tuzumiga jamiyat taraqqiyotiga to'siq ekanligini aniqroq ko'rsatib berdi rossiyaning ilg'or kishilari bu tuzumning bekor qilinishini talab qilib chor samoderjavaga qarshi kurash boshladi bu kurash bo'lib o'tgan dekabristlar qo'zg'olonida yaqqol namoyon bo'ldi mana sizlar ekranda minin va Pajarskiy haykalini ko'rib turibsizlar o'sha davrning i olingan reproduksiya bundan tashqari osip bi proyekti bo'yicha moskva shahrida bir qancha qurilishlar bo'lib o'tadi xususan 1827 ming 1834 yuz yigirma yettinchi yildan bir ming sakkiz yuz o'ttiz to'rtinchi yillarda bir ming sakkiz yuz o'n ikkinchi yildagi ulug' vatan urushiga qurilgan xotirasi zafarlar arkasi bunyod etiladi rang tasvir sohasida ham sezilarli rivojlanish bo'li taniqli rassomlarda ivanov antropov argunov roktov levitskiy baravikovskiy fedotovlar rus realistik rang tasmir rivojlanishiga samarali ta'sir ko'rsatadi shu davr ijodkorlari san'at tarixida birinchi bo'lib xalqning ulug'vorligi ulug'vorligi to'laqonli ko'p figurali kompozitsiyalar orqali yoratib o'z davrining haqiqiy obrazi panoramasini yaratishdi portret maishiy tarixiy va manzara janrlarida yaratilgan asarlar yuksak mahorat bilan ishlanganligi o'zining chuqur psixologizmi kompozitsion tuganligi va mazmundorligi bilan hamon kishilarga estetik ma ma'naviy ozuqa baxsh etib kelmoqda ijtimoiy hayotdagi kayfiyatlar san'at va adabiyotga ham o'z ta'sirini o'tkaza boshladi san'atkorlar inson qimmatini ulug'vorligi asarlar yaratishga alohida e'tibor bera boshladi bunda bu davrning ilg'or vakillari portret ustalari kiprenskiy tropinin venetsianovlarni ishlarini ko'rishimiz mumkin xususan kiprenskiyning o'sha davrda shu davrda ishlagan pushkin tropininning to'quvchi qiz venetsianovning yer haydash kabi asarlari juda mashhur o'n to'qqizinchi asrdan boshlab rassomi qaysi uh, mavzuga murojaat qilishmasin qaysi janrda ishlashmasin dastlab o'z zamondoshlarining his tuyg'u fikr va o'ylarini ifodalashga uh, yoyishga harakat qilidar bu o'rinda karl pompeyning so'nggi kuni ivanovning isoniy xalqqa ko'rinishi kabi asarlari juda mashhurdir pompeyning so'nggi kunida rassom o'tmish ötmüş. uh, o'tmishda bo'lib o'tgan voqealarni tasvirlab beradi rassom odamiylik xudbili qarama qarshi qo'yar ekan shu bilan birga insoniyatni ham hamma narsadan yuksak ekanligini ko'rsatadi mana ekranda hozir badiiy akademiya tomonidan karl brlov italiyaga yuborilgandan so'ng va u yerda vizuvi vulqon otilishi natijasida bo'lib o'tgan voqealarni antik shahar pompeyni borib ko'radi ko'rganlaridan hayratlangan rassom pompeyning so'nggi kunini ishlaydi bu bir ming sakkiz yuz o'ttizinchi yildan bir ming sakkiz yuz o'ttiz uchinchi yillargacha ishlangan kartina hisoblanadi kartina juda ham mashhur u juda katta tasviriy san'at olamida olam shumul unga mashhurlik olib keladi kartina milanda parijda namoyish etiladi va bir ming sakkiz yuz o'ttiz to'rtinchi yilda rossiyaga olib kelinadi bundan tashqari karl bulovning chavandoz ayol opa singillar kabi kartinalari ham mashhurdir shu bilan birga karl lovi uzum terayotgan qiz italiya mavusida ishlangan kartinalari ham juda mashhur hisoblanadi <laughs> navbatdagi kartina karl grofning kechki iltijo kartinasi bu yerda ham o'sha şey, kompozitsiyani o'ziga xosligi an'anaviy e, ishlash yo'llaridan oldingi o'n sakkizinchi asrdagi rang tasvir rassomchilardan e, alohida ajralib turgan spetsifikasi bilan ajralib turiladi xususan keyin e, rassom aleksandr ivanovning e, aynan o'sha şey, e, diniy mavzudagi ishlagan kartinalari ham mashhurdir bu kartinalarda uh, ko'proq o'sha nafaqat uh, akademizmga balki yangicha demokratik demokratilashuv asosida yondashishga harakat qilgan rassomlardan ivanovning kartinasini aytib o'tishimiz mumkin vasiliy andreyevich tropinin haqida ha, ham aytib o'tish o'sha davrning mashhur portretchi rassomlaridan uning kartinalari bitarachi portreti arseniy porte tropinin portretini aytib o'tamiz keyingi mashhur o'sha davrning mashhur rassomlaridan pavel fedotov mana uning yangi kavaler nomli kartinasini ko'rib turibmiz pavel fedotovning realizm asoschisi deyiladi uni ko'proq o'sha e, maishiy janrlardagi ishlagan kartinalari ham mayorning sovchiligi mavzusidai kartinasi ham alohida o'ringa ega rus marina janrining asoschisi ivan avazovskiy uning kartinalarida ko'proq dengiz suv tasvirlanadi kartinalarda asosan to'lqinlangan sokin suv mavzusiga dengiz mavzusiga atalgan kartinalar juda ham mashhur hisoblanadi shu davrning mashhur rus maishiy janrining asoschilaridan biri Aleksandr aleksey nitsanov uning kartinalari juda ham hozirgi kunda ham mashhurdir uning dehqonlarga dehqonlar mavzusida dehqonlarning kundalik hayotiga atab ataishlangan kartinalar juda ham o'ziga xosligi bilan rus tabiatini ishlashi uning yorqinligi ranglarini berishli alohida ahamiyat kasb etadi e, sergey shidrin rus manzara janrining asoschisi hisoblanadi u davrda ham juda ko'p peterburg e, atrofidagi bo'layotgan manzaralarni ko'rsatib bera olgan rassomlardan biri Bana bugün sizlerle bile 19. asır 1. yarımda Rus tasviri sanatından tanışmıştık. Etiborlarınız için rahmet.